Yaxshilar, assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Tinchmisizlar? Rahmat Ali kommentariyada yozganinglarga, kaktus uylarga sun'iy gul qo'yib qo'yibsizlar debsizlar. Mana bu gullaydi bitta. Mana ular gullaydi hammasi mana yana gullaydi. Bunga sun'iy gul qo'yishni keragi yo'q. O'zi tabiiy ochilgan. Ko'pchilik kommentariyada yozdi, haqiqatan ochiladi, bizniki ham ochilgan deb. Bu oq ochiladi mana yana. Mana bular ham tabiiy. Mana. Bunisida ko'proq ochilgan, 9 ta ochilgan mana. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5, 6, 8 ta mana. Bu yoqda yana bitta bor 9 ta mana. O'rtoqlar, yolg'on yo'q. 1 minut ham. Mana bular tabiiy ochilgan. Mana. Mana bular ham ochildi. Kaktusni gullaganini ko'rganlar yozdi-yu kommentariyaga. Nimaga endi hali ko'pchilik sun'iy gul qo'yib qo'yibsiz, boshqa qilib qo'yibsiz deydi. Mayli, sizlar ham kaktus boqinglar, boqsanglar ochiladi mana. Bunisi Toshkentlik bir do'stimizdan sovg'a mana. Qanotini qarang, qanoti bijir-bijir. Haligi chashdi. Qanaqa ukulatka qilib olamiz mana. Chubatalari ham bir boshqacha. Orqamacha chiqqan. Mana. Qanotini qarang buni. Yangi remont qildik ataylarimizni. Shulxalardan soldik mana hammasiga. Qimmat baholari tepada. Mana ukroplar deyishyapti bular. Bu yoqda o'sma yeydi. Mana. Qanotini qarang-da mana. Qanotlarini qarang. Mana. Bu yoqda o'sma bor. Bu yoq 30 gektarlik bog'imiz bilasizlar. Ha, sizlarga yana bitta yangilik, live hack. Bunaqa narsa qildik mana. Vitamin kabutarlarga vitamin mana hozir уже kesib qo'ydim. Sizlarga kesib anaqa bo'lmasin deb mana. Mana shunaqa suv idishiga so'yamiz endi. Mana. Mana. Tayyor mana muzlatilgan. Shunday qilib qo'yib qo'ysak, kabutarlar maza qilib yeyishadi mana. Jamiki vitamin bor mana shunda. Chuqurlatib yeyishadi endi. Toshbaqalarimiz ham mana katta bo'lyapti. O'tgan safar ko'rsatdik. Bu giloslar mana shu pishib yetildi. Ertaga xudo xolasa qilishni boshlaymiz. Mana toshbaqamiz. Gilos yeyapti-kan yaramas. Og'zi qon mana qip-qizil og'zi. Danagini yemagina, danagini esa endi qilib olasan. Buni qarang. Yana bittasi bor mana shu yerda. Ha, bu yerda badringlar katta bo'lyapti sizlarga mana. Pomidorlarga cho'pay solib chiqdik. Ko'rgan bo'lsanglar. Mana. Olmalar ana go'zal bo'lib pishyapti. Bearmon qildi olma. Bu yoqda mana oshqovoqlar bo'lyapti. Bolgarskiy, karomlar o'raldi kuchli bo'lib. Baqlajon naryoqda mana. Ja go'zal bo'lib bo'lyapti. Olmani qarang. Mana. Endi haligi kaktusga kommentariya yozganlar. Juda xafa bo'ldim sizlardan. Endi kaktus gullaydi-yu. Kaktus gullaydi. Mana vitamin. Kaptar, tovuq hammasiga ketaveradi o'rtoqlar, men sizlarga aytsam. Basenda cho'milishadi bular. Yana bitta toshbaqamiz bor edi. Bu yerga baliq ham tashlamoqchimiz endi. Tasmash atrofda yuribdi.
ikkita toshbaqa bizda. Mana ekan bittasi. Qatib oldi. Nodiraxon opa kir yuvyapti. Mana bugun dam olish oddiq. Kelaverasizlar.